Boshqa yo'liga tushib qolibmiz metroni. Endi orqaga qaytyapmiz. Mana bola xuddi kecha kelgandek Xitoyga. Yana nima deb qo'ydi o'zini oqlash uchun? Xitoylarni o'zi adashib ketadi vaqti kelsa. Вот. Gapir. Oyingga. Сразу qo'lingni ko'tarsan, oying desam, ha? Bo'lmasam nimagadir tushasan deb. Chapga yuramiz bola. Keyingisini ochamizmi? Har bir qarijidan unumli foydalangan ekan. Hech qaysi anaqa qolib ketmagan ekan. Без problema bo'sh qolib ketmagan. 请乘坐5号线内环、8号线永佑方向的乘客由 Xullas, mana shunaqa gap. Men tushib ketyapmiz metroga yana. Noto'g'ri teskari joyga tushib yuradigan joyga tushib qoldik. To'g'ri yuradigan joyga. Xullas, agar nimaga shuni bitta qilib qo'ymagan, mana 5 ikkitasini bu yoqqa bu yoqqa ketadi, bu yoqqa qilmagan, bunisini bu yoqqa qilmagan, man hayronman. Xullas, tili kelishmayapti bular. Ha, bu bo'ldi. Tushundim, tushundim. Xullas, qaysi tomonni o'ylab anaqa 5 o'ng tomonda ekan, 8 chap tomonda ekan. Ana. 请站稳扶好，注意脚下安全，不要看手机，站得好，身边的老人和小孩，请靠近扶手。 Sal orqaga chiqaylik, bu yoqlar to'la bo'ladi. Aytganingdek o'tirishga joy qolmaydi. Xullas, mana shu metro ekan.